Siz want fe'li haqida nimalarni bilasiz? Ingliz tilida want fe'li xohlamoq, istamoq deya tarjima qilinadi. Menimcha buni ham juda ham yaxshi bilsa kerak. Want fe'lidan so'ng to infinitive ishlatiladi. I don't want to sing this song again. Men bu musiqani yana qayta aytishni xohlamayman. Bugun esa biz sizlar bilan want-ga juda ham o'xshash bo'lgan fe'llar haqida bilib olamiz. Mening ismim Shahzoda va bu Target Education kanali. Demak, bizda birinchi fe'l bu wish, xohlamoq, istamoq deya tarjima qilinadi. Wish bu want fe'liga sinonim tarzda ishlatiladigan fe'llarimizdan biridir. If you wish to stay, you can. Agar qolishni istasangiz, qolishingiz mumkin. Shuningdek, wish rasmiy ingliz tilida buyruq ma'nosida ham qo'llanilishi mumkin. Misol uchun, men kimnidir nimadir qilishini xohlayman. I wish the report to be ready by Wednesday. Hisobot chorshanba kungacha tayyor bo'lishini xohlayman. Tasavvur qiling, siz biron bir bayramdasiz va bu vaziyatda siz wish'ni ishlatmasangiz bo'lmaydi. Ya'ni bu holatda wish tilak ma'nosini bildiradi. I'm a friend of Santa's and he sent me here to wish you a Merry Christmas. Diqqat qiling, wish hozirgi va o'tgan zamonda biron bir ish harakatini qila olmagani afsuslanish, ya'ni afsus ma'nosida ham qo'llanilishi mumkin. Misol uchun, I wish I could speak the French. Qani de fransuz tilida gaplasha olsam? I wish I could be here when you wake up. Menimcha siz would like iborasini eshitgan bo'lsangiz kerak. Would like ham want-ga sinonim sifatida ishlatilib keladi. Mana endi taqqoslab ko'ring. What would you like? Nimani xohlardingiz? What do you want? Nimani xohlaysiz? Mana shu yerda siz want va would like o'rtasidagi farqni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni would like want-ga nisbatan xushmuomalalik ma'nosida, ya'ni muloyimroq ma'noni bildiradi. And my brother would like a double scotch on the rocks. Yana bir sinonim so'z bu desire. Desire kuchli xohish, istakni bildiradi. Ya'ni biror narsaga erishish uchun har qanday yo'llardan o'tishga tayyorsiz. Siz desire'ni to infinitive yoki for predlog bilan ishlatishingiz mumkin. Desire to do something or desire for something. He desired to live abroad. U chet elda yashashni juda ham xohlar edi. Want-ga yana bir sinonim so'z bu covet. Ya'ni biron bir narsani, ko'pincha moddiy boylikni yoki qandaydir bir amalga ega bo'lishni juda ham xohlash. Ya'ni ko'pincha o'zida mavjud bo'lmagan narsani xohlashda ishlatiladi. Masalan, Ashley covets a dress like mine. Ashley xuddi menikidek ko'ylakni xohlaydi. Covet fe'li boshqa bir insonning narsasiga ega bo'lishini bildirganligi uchun ham uning tarkibida birozgina qizg'anchiqlik, ko'rolmaslik yoki hasad kabi salbiy quvvatlarni anglashimiz mumkin. Shuningdek, covet fe'li ishtirokida bir maqol ham bor. All covet, all lose. Xo'sh, bu maqol nima anglatishini bilasizmi? Ha, bu maqol ko'p narsani xohlasang, kamiga erishasan yoki ko'p narsani xohlash yaxshilik keltirmaydi deya tarjima qilinadi. Want-ning yana bir sinonimi bu yearn. Ya'ni biror narsani juda xohlash yoki bu narsaga erisha olmasangiz bilsangiz ham uni orzu qilishda davom etish deya tarjima qilinadi. Yearn fe'lidan keyin odatda to infinitive ishlatiladi yoki after or for predloglari bilan qo'llashimiz mumkin. Yearn after or for something. She yearned for a glimpse of John. U Johnni ko'rib qolishni juda ham xohlar edi. Long so'zi sifat ma'nosida uzun deya tarjima qilinishini juda ham yaxshi bilasiz. Agarda long fe'l deb ma'nosida kelsa-chi? Ha, bu biror narsaga erishishni juda ham xohlash yoki biror narsaga erishishga qattiq harakat qilish deya tarjima qilinadi. Long to infinitive yoki for predlog bilan qo'llaniladi. Tom longs to see his father. Tom dadasini ko'rishni juda ham xohlaydi. Sinonimik ro'yxatimizga yana bir fe'lni qo'shib qo'ysak. Bu fe'l crave. Crave fe'li ham ingliz tilida biror narsani o'ta xohlash ma'nosida tarjima qilinadi. Crave fe'lidan so'ng odatda to yoki for predlogi ishlatiladi. Crave fe'li desire fe'lidan ham kuchli hisoblanadi. Sara craved for our attention. Sara e'tiborimizni juda ham xohlaydi. Thirst. Bu fe'lni chanqamoq ma'nosida ishlatilishini juda ham yaxshi bilasiz. Lekin thirst fe'li want fe'liga sinonim sifatida ham ishlatilishi mumkin. Ya'ni bunda biror narsani zo'r ishtiyoq bilan xohlash ma'nosini bildiradi. Your ex-boyfriend thirsted for revenge. Uning sobiq yigiti
qasos olishni juda ham xohlardi. Hunger. Bu fe'l och qolmoq deya tarjima qilinadi. Agar u want bilan sinonim bo'lib ketsa-chi? Ha, bu fe'l xohlamoq, ya'ni biror narsaga erishishni juda ham istash, orzu qilish ma'nosida tarjima qilinadi. Hunger fe'lidan so'ng after predlogi ishlatiladi. Mr. Jackson hungered after power and fame. Mr. Jackson kuch va boylikka erishishni juda ham xohlar edi. I've hungered for your touch. Aspire fe'li ham want fe'liga sinonim hisoblanadi. Va bu fe'limiz orqali biz kelajakdagi biror ishni amalga oshirishni xohlashimizni yoki kelajakda tuzib qo'ygan rejalarimizni amalga oshirishni juda ham xohlaganimizda ishlatamiz. He aspires to career of a judge. U sudya bo'lishni juda ham xohlaydi. Va nihoyat eng so'nggi so'zimiz bu fancy. Fancy fe'li norasmiy ingliz tilida ko'proq ishlatilib keladi va bu fe'l Britaniya ingliz tilida ko'proq ishlatiladi. Do you fancy a drink? Ichimlik ichishni xohlaysizmi? Demak, bugun sizlar bilan vodning qanday sinonimlarini o'rgandik? Wish, would like, desire, long, thirst, hunger, yearn, aspire, and fancy. Xo'sh, bugun o'rgangan fe'llarimizni eslab qola oldingizmi? Agar shunday bo'lsa, siz bu fe'llarni nutqingizda ishlatishni unutmang. Har kuni, har soat, har daqiqa ingliz tilingizni kuchaytirishdan to'xtamang va bunda sizga Target Education kanali yaqindan yordam beradi. Siz bilan Shahzoda bo'ldi. Ko'rishguncha.